Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Bugun men siz bilan hayotingizdagi eng muhim moliyaviy masalalardan biri, ya'ni pensiyangiz haqida gaplashmoqchiman. Hozirgi kunda pensiya ta'minoti tizimida juda katta o'zgarishlar yuz berdi. Bilaman ko'pchiligingizning ongida pensiyam qanday hisoblanadi? Men nima qilishim kerak? Bu o'zgarishlar menga qanday ta'sir qiladi degan savollar girdobida yurasiz. Bugun men aynan shu savollarga batafsil javob berish uchun shu yerda turibman. Sizning kelajakdagi farovonligingizga bevosita ta'sir qiladigan bu ma'lumotlar juda ham muhim. Shuning uchun diqqat bilan tinglashingizni so'rayman. Bu har bir fuqaroni, har bir ishlovchini, har bir nafaqaxo'rni qiziqtiradigan masala. Shuning uchun bu videoni boshlashdan oldin iltimos hoziroq kanalimga obuna bo'ling va videoga like bosing. Bu videoni tayyorlash uchun katta mehnat sarflandi va sizning qo'llab-quvvatlashingiz men uchun juda qadrli. Sizning har bir like'ingiz va obunangiz bu muhim ma'lumotni ko'proq odamlarga yetkazishimizga yordam beradi. Demak, boshladik. Keling, avvalo muammoning ildiziga yetib boraylik. Pensiya tizimidagi yangilanishlar haqida so'z ketganda ko'pchilikda xavotir uyg'onishi tabiiy hol. Avvallari pensiya hisoblashning o'ziga xos qoidalar bor edi. An'anaviy tarzda pensiya miqdori fuqaroning ishlagan yillardagi o'rtacha ish haqining ma'lum bir foizi va ish stajining davomiyligiga asoslanardi. Ayniqsa so'nggi 5 yillikdagi o'rtacha ish haqi pensiya miqdorini belgilashda asosiy omil bo'lib xizmat qilar edi. Bu shuni anglatadiki, agar siz pensiya yoshingizga yaqinlashganingizda yuqori maosh olgan bo'lsangiz, bu sizning pensiya miqdoriga ijobiy ta'sir ko'rsatardi. Masalan, agar biror fuqaro umri davomida turli sabablarga ko'ra ish joyini o'zgartirgan bo'lsa-da, pensiyaga chiqishidan oldingi so'nggi 5 yilda yuqori lavozimda ishlagan va yaxshi maosh olgan bo'lsa, uning pensiyasi nisbatan yuqori bo'lishi mumkin edi. Shuningdek, erkaklar uchun kamida 25 yil, ayollar uchun esa kamida 20 yil ish staji talab qilinardi. Bu shartlarni bajargan fuqarolar to'liq pensiya olish huquqiga ega edilar. Bu tizim o'zining afzalliklari va kamchiliklariga ega edi. Afzalliklari shundaki, nisbatan qisqa muddatdagi yuqori daromad pensiyani sezilarli darajada oshirishi mumkin edi. Kamchiliklari esa ba'zida ish stajining uzoq davomiyligi, lekin pensiyadan oldingi davrda past maosh pensiyani pasaytirishiga olib kelardi. Endi esa qaror qabul qilindi va pensiya yangi tartibda bo'ladi degan xabar o'rtada yotgan tub o'zgarishlarga e'tibor qarataylik. Yangi tizim bir necha muhim jihatlari bilan avvalgisidan tubdan farq qiladi. Eng muhim o'zgarishlardan biri shundaki, endi pensiya hisob-kitobi uchun faqat so'nggi 5 yillik ish haqi emas, balki fuqaroning butun mehnat faoliyati davomida olgan barcha oylik daromadlari va ulardan ajratilgan ijtimoiy sug'urta badallari asos qilib olinadi. Bu shuni anglatadiki, sizning har bir oyda olgan maoshingizdan ajratilgan ijtimoiy sug'urta badallari miqdori endilikda pensiyangizni shakllantirishda bevosita rol o'ynaydi. Bu adolatliroq tizimni yaratishga qaratilgan bo'lib, har bir kishi o'zining mehnatiga va ijtimoiy sug'urta tizimiga qo'shgan hissasi nisbatida pensiya olishni ta'minlashga qaratilgan. Ya'ni qancha ko'p va muntazam ravishda ijtimoiy sug'urta badallari to'lagan bo'lsangiz, pensiya miqdoringiz shuncha yuqori bo'ladi. Ikkinchi muhim o'zgarish bu minimal ish staji talabining oshirilishi. Endilikda to'liq pensiya olish uchun erkaklar va ayollar uchun yagona qat'iy 3-30 yil ish staji talab qilinadi. Bu nafaqat pensiya tizimining barqarorligini ta'minlashga qaratilgan, balki fuqarolarni rasmiy bandlikka undash, ya'ni xufiyona iqtisodiyotni qisqartirishga ham xizmat qiladi. Bundan tashqari, yangi tizimda pensiya ballari mexanizmi joriy etilishi kutilmoqda. Har bir to'langan sug'urta badali ma'lum bir ballga aylantiriladi va pensiyaga chiqqaningizda to'plangan ballar miqdori pensiya hisob-kitobida asosiy omil bo'ladi. Bu tizim yanada shaffof va tushunarli bo'lishi kerak. Keling, bu o'zgarishlarni batafsil ko'rib chiqaylik. Kim uchun xavotirga o'rin bor va kim uchun yo'q? Birinchidan, pensiya hisob-kitobi endi faqat so'nggi 5 yillik ish haqiga bog'liq bo'lmaydi. Bu degani, agar sizning mehnat faoliyatingizning boshida yoki o'rtasida maoshingiz past bo'lgan bo'lsa, bu holat endilikda pensiyangizga sezilarli ta'sir ko'rsatadi. Avvalgi tizimda agar siz pensiya yoshingizga yaqinlashganingizda yuqori lavozimga tayinlangan bo'lsangiz va maoshingiz oshgan bo'lsa, bu o'tgan yillarda olgan past maoshlaringizning salbiy ta'sirini kamaytirishi mumkin edi. Yangi tizimda esa har bir ish staji yilingizdagi va har bir oydagi sug'urta badallaringizning miqdori ahamiyat kasb etadi. Bu ayniqsa
mehnat faoliyati davomida katta maosh farqlari bo'lganlar uchun muhim. Kimlar xavotirga tushishi kerak? Birinchi navbatda pensiya yoshiga yaqinlashgan, ammo ish stajining bir qismini norasmiy sektorda o'tkazgan fuqarolar. Misol uchun, Farog'at opa. Farog'at opa 25 yoshda, uning rasmiy ish staji 27 yil. Bu muddatning 20 yili davomida u muntazam sug'urta badallari to'lagan. Ammo qolgan 7 yil davomida tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullangan va ijtimoiy sug'urta badallari to'lamagan. Eski tizim bo'yicha uning pensiyasi oxirgi 5 yillik yuqori maoshiga asoslanib hisoblanishi mumkin edi va u kamida 20 yillik stajga ega bo'lganligi sababli to'liq pensiya olish huquqiga ega bo'lardi. Farog'at opa pensiyaga chiqish arafasida o'zining so'nggi 5 yillik ishi davomida oyiga 3 million so'm maosh olgan edi. Eski tizim bo'yicha uning pensiyasi o'rtacha 5 million so'm atrofida bo'lishi mumkin edi. Yangi tizimga ko'ra Farog'at opaning umumiy ish staji 27 yil bo'lsa-da, uning qonuniy rasmiy staji va sug'urta badallari to'langan davr 20 yilni tashkil etadi. Yangi qoidalarga ko'ra, to'liq pensiya uchun kamida 30 yil staj talab qilingani sababli Farog'at opa to'liq pensiya olish huquqiga ega bo'lmaydi. Uning pensiya hisob kitobida avvalgi 20 yillik ish staji va undan to'langan badallar asos qilib olinadi. Ammo 7 yillik badalsiz davr pensiya miqdorini sezilarli darajada pasaytiradi. Bundan tashqari, endi uning pensiyasi butun 20 yillik staj davomidagi o'rtacha daromadiga qarab belgilanadi. Bu esa avvalgi 5 yillik yuqori maoshga asoslangan hisob kitobdan ancha past bo'ladi. Deylik, uning butun 20 yillik mehnat faoliyati davomidagi o'rtacha oylik daromadi 20 million so'm atrofida bo'lgan bo'lsa, uning pensiyasi endi 20 million so'mdan oshmaydi. Farog'at opa endi ish stajini to'ldirish yoki qo'shimcha sug'urta badallari to'lash imkoniyatlarini ko'rib chiqishi lozim. Ikkinchi misol, Ahmad aka. Ahmad aka 60 yoshda. U 30 yildan ortiq ish stajiga ega. Ammo bu stajining eng yili norasmiy, ya'ni xorijda ishlagan yoki mahalliy korxonalarda og'zaki kelishuv asosida faoliyat yuritgan va sug'urta badallari to'lanmagan. Qolgan 20 yillik rasmiy staji davomida u doimiy ravishda o'rtacha darajadagi maoshdan sug'urta badallari to'lab kelgan. Eski tizimda uning pensiyasi so'nggi 5 yillik maoshiga qarab hisoblanardi va 25 yillik minimal staj talabi bajarilganligi sababli to'liq pensiya berilishi mumkin edi. Ahmad akaning so'nggi 5 yillik maoshi 5 million so'm bo'lgan bo'lsa, uning pensiyasi 2-3 million so'm atrofida bo'lar edi. Yangi tizimda esa Ahmad akaning rasmiy staji atigi 20 yilni tashkil etadi. Bu esa yangi 30 yillik minimal talabdan kam. U to'liq pensiya olish huquqiga ega bo'lmaydi. Balki ish stajiga proporsional ravishda pensiya tayinlanadi. Uning pensiyasi hisoblanayotganda butun 20 yillik rasmiy mehnat faoliyatidagi o'rtacha daromad hisobga olinadi. Agar uning butun rasmiy stajidagi o'rtacha oylik maoshi 20 million so'm atrofida bo'lgan bo'lsa, uning pensiyasi endi 800 ming so'm yoki ertabor bo'lishi mumkin. Bu uning moliyaviy ahvoliga sezilarli ta'sir ko'rsatadi. Bu holatda Ahmad aka norasmiy ishlagan eng yillik davrni qanday qonuniylashtirish, ya'ni unga tegishli sug'urta badallarini to'lash imkoniyatlarini o'rganish zarur bo'ladi. Endi esa kimlar xavotirga tushmasligi kerakligini ko'rib chiqaylik. Birinchi navbatda bu yangi tizim yosh avlod uchun, ya'ni mehnat faoliyatini endi boshlayotgan yoki faoliyatining boshida bo'lganlar uchun foydali bo'lishi mumkin. Chunki ular yangi qoidalarga moslashish. Mehnat faoliyatlarini rasmiy va shaffof tarzda olib borish muntazam sug'urta badallari to'lash imkoniyatiga ega. Masalan, Diyorbek 35 yoshda. U o'z biznesini boshlagan va muntazam ravishda yuqori daromaddan sug'urta badallari to'lab kelmoqda. Yangi tizimda uning har bir to'lagan badali pensiya ballariga aylanadi va pensiya yoshiga yetganida to'plagan umumiy ballari uning pensiya miqdorini belgilaydi. Diyorbek kabi fuqarolar uchun agar ular kelajakda ham muntazam ravishda yuqori miqdorda sug'urta badallari to'lashni davom ettirsalar, ularning pensiyalari avvalgi tizimga nisbatan ancha yuqori bo'lishi mumkin. Chunki ularning butun mehnat faoliyatidagi yuqori daromadlari e'tiborga olinadi. Nafaqat so'nggi 5 yil. Shuningdek, davlat muassasalarida doimiy va rasmiy ravishda yuqori maosh evaziga ishlayotgan, uzluksiz ish stajiga ega bo'lgan fuqarolar ham yangi tizimdan katta zarar ko'rmaydilar. Balki ayrim hollarda ularning pensiya miqdori ortishi ham mumkin. Chunki ularning har bir oylik maoshidan to'langan sug'urta badallari inobatga olinadi va bu ularning pensiya ballarini oshiradi.
ikkinchi muhim o'zgarish bu pensiya miqdorining indeksatsiyasi. Yangi tizimda inflyatsiya va o'rtacha ish haqi o'sishi hisobga olingan holda pensiya miqdori har yili indeksatsiya qilinadi. Bu nafaqaxo'rlarning xarid qobiliyatini saqlab qolishga yordam beradi. Avvalgi tizimda ham indeksatsiya mexanizmi mavjud edi, lekin yangi qoidalarga ko'ra bu jarayon yanada shaffof va tizimli bo'ladi. Bu ayniqsa uzoq muddatli pensiya davri uchun muhimdir. Chunki inflyatsiya va hayot qimmatlashishi sharoitida pensiyaning qadri tushib ketishining oldini oladi. Endi esa istisno holatlarga, tuzoqlarga va ko'zdan panada qoladigan nozik jihatlarga to'xtalib o'tamiz. Har qanday tizimda bo'lgani kabi, pensiya tizimida ham ayrim istisno holatlar mavjud. Birinchidan, maxsus sharoitlarda, masalan, nogironligi bo'lgan shaxslar, boquvchisini yo'qotganlar, harbiy xizmatchilar yoki xavfli va og'ir mehnat sharoitlarida ishlagan shaxslar uchun pensiya ta'minoti bo'yicha alohida qoidalar saqlanib qolishi mumkin. Ular uchun ish staji talablari yoki pensiya hisoblash usullari umumiy qoidalardan farq qilishi mumkin. Masalan, nogironligi bo'lgan shaxslar uchun ish staji talabi qisqartirilishi yoki ularga alohida imtiyozlar berilishi davom etadi. Xavfli sharoitlarda ishlagan shaxslar uchun esa odatda pensiya yoshi qisqartiriladi va bu qoida yangi tizimda ham o'z kuchini saqlab qoladi. Shuningdek, ko'p bolali onalar uchun pensiya yoshi bo'yicha imtiyozlar ham ehtimol saqlanib qolishi mumkin. Bu kabi istisno holatlar ijtimoiy himoya mexanizmlarining bir qismi bo'lib, davlatning ayrim toifadagi fuqarolarga nisbatan g'amxo'rligini ifodalaydi. Ammo shu bilan birga yangi tizimda bir qancha tuzoqlar va ko'zdan panada qoladigan nozik jihatlar ham mavjud. Eng muhim tuzoqlardan biri bu norasmiy ish staji. Agar siz umringiz davomida norasmiy sektorda ishlagan bo'lsangiz va bu davr uchun ijtimoiy sug'urta badallari to'lamagan bo'lsangiz, bu davr endi pensiya hisob-kitobida umuman inobatga olinmasligi mumkin. Bu esa pensiya miqdorining sezilarli darajada kamayishiga yoki hatto pensiya olish huquqidan mahrum bo'lishga olib kelishi mumkin. Ayniqsa minimal staj talabi oshirilganligini hisobga olsak. Ko'pchilik o'zining qora ish stajini yillar o'tib qonuniylashtirish imkoniyatiga umid qiladi. Ammo yangi qoidalarga ko'ra bunday imkoniyatlar cheklanishi yoki murakkablashishi mumkin. Shu sababli har qanday ishlagan davringiz uchun rasmiy ravishda badallar to'langanligiga ishonch hosil qiling. Yana bir nozik jihat bu hujjatlarning to'g'ri va to'liq bo'lishi. Ko'pchilikning ish staji haqidagi ma'lumotlari elektron bazalarda to'liq aks etmagan bo'lishi mumkin. Ayniqsa eski davrlardagi mehnat faoliyatiga oid ma'lumotlar, mehnat daftarchasidagi yozuvlar, arxivdan olingan ma'lumotnomalar, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnomalar, bularning barchasi pensiya tayinlashda muhim rol o'ynaydi. Agar bu hujjatlarda nomuvofiqliklar yoki xatolar bo'lsa, bu pensiya tayinlash jarayonini sezilarli darajada kechiktirishi yoki pensiya miqdoriga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shuning uchun hozirdanoq o'z mehnat daftarchangiz va ish stajingizga oid barcha hujjatlarning holatini tekshirib chiqing. Agar biron bir xato yoki kamchilik bo'lsa, ularni hozirdanoq bartaraf etish choralarini ko'ring. Ba'zida eski korxonalar yopilib ketganligi sababli arxiv ma'lumotlarini topish qiyin bo'ladi. Bunday holatlarda sud orqali ish stajini tasdiqlash kabi murakkab yo'llarga borishga to'g'ri kelishi mumkin. Shuningdek, o'z-o'zini band qilgan fuqarolar yoki yakka tartibdagi tadbirkorlar uchun ham muhim nuanslar bor. Ular o'z daromadlaridan ijtimoiy sug'urta badallarini muntazam va to'liq to'lashlari shart. Aks holda ularning pensiya miqdori kutilganidan ancha past bo'lishi mumkin. Oldinlari bu toifadagi fuqarolar ba'zida badallarni minimal darajada to'lashga moyil edilar. Ammo yangi tizimda bu strategiya pensiya miqdoriga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Endi qancha ko'p to'lasangiz, shuncha ko'p pensiya olasiz. Bu ularni rasmiy daromadlarini oshirishga va undan to'liq badallar to'lashga undaydi. Pensiya hisob-kitobidagi xatolar ham tez-tez uchraydigan tuzoqlardan biri hisoblanadi. Ba'zida pensiya jamg'armasi xodimlari tomonidan yoki avtomatlashtirilgan tizimda texnik xatolar ro'y berishi mumkin. Bunday holatlarda fuqarolar o'z huquqlarini himoya qilish uchun murojaat qilishlari kerak. Pensiya hisob-kitobi qanday amalga oshirilganligi haqidagi batafsil ma'lumotni so'rash va uni diqqat bilan tekshirish muhimdir. Agar sizga tayinlangan pensiya miqdori adolatsizlik tuyulsa, darhol choralar ko'ring. Xulosa qilib aytganda, yangi pensiya tizim shaffoflik va adolat tamoyillariga asoslangan, ammo u har bir fuqarodan o'zining mehnat faoliyatiga va ijtimoiy sug'urta badallarini to'lashga mas'uliyatliroq yondashishni talab qiladi. Endi esa
Eng muhim qismga o'tamiz. Nima qilish kerak degan savolga amaliy javoblar. Hurmatli tomoshabinlar, ushbu yangi o'zgarishlar sharoitida sizning moliyaviy kelajagingizni himoya qilish uchun bir nechta aniq qadamlar mavjud. Men sizga hozir qanday harakat qilishingiz kerakligini birma-bir tushuntirib beraman. Birinchi qadam, o'z ish stajingizni va ijtimoiy sug'urta badallaringizni tekshiring. Siz darhol pensiya jamg'armasining hududiy bo'limlariga yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali my.gov orqali o'zingizning shaxsiy kabinetingizga kirib, mehnat stajingiz va to'langan sug'urta badallaringiz haqidagi ma'lumotlarni tekshirib ko'rishingiz shart. Bu eng muhim qadamdir. Sizning barcha rasmiy ish joylaringiz, ishlagan davrlaringiz va eng muhimi, har bir davr uchun to'langan ijtimoiy sug'urta badallari miqdori to'liq va to'g'ri aks etganligiga ishonch hosil qiling. Agar qandaydir nomuvofiqliklar yoki yetishmovchiliklar mavjud bo'lsa, ularni aniqlash va tuzatish bo'yicha darhol choralar ko'ring. Ko'pincha eski davrlardagi ma'lumotlar elektron bazalarda to'liq bo'lmaydi. Shu sababli o'z mehnat daftarchangizni va ish joyingizdan olgan barcha ma'lumotnomalarni, buyruqlari nusxalarini sinchiklab tekshirib chiqing. Ikkinchi qadam, yetishmayotgan hujjatlarni to'plang va xatolarni tuzating. Agar sizning ish stajingizga oid ma'lumotlarda kamchiliklar yoki xatolar aniqlansa, sizda hozircha ularni tuzatish imkoniyati bor. Buning uchun sizga quyidagi hujjatlar kerak bo'lishi mumkin. Mehnat daftarchasi, asl nusxasi va barcha sahifalarning nusxasi, ish joyidan olingan ma'lumotnomalar, ish stajingizni va ish haqingizni tasdiqlovchi ma'lumotnomalar. Agar korxona yopilgan bo'lsa, arxivdan ma'lumotni olishingiz kerak bo'ladi. Buyruqlarning nusxalari, ishga qabul qilish, ishdan bo'shatish, lavozimga tayinlash haqidagi buyruqlar, nikoh guvohnomasi, tug'ilish guvohnomalari agar familiyangiz o'zgargan bo'lsa yoki farzandlar uchun pensiya imtiyozlari bo'lsa, masalan, ko'p bolali onalar uchun. Diplomalar va sertifikatlar ayrim hollarda ta'lim davri ham stajga qo'shilishi mumkin. Nogironlik haqidagi hujjatlar agar mavjud bo'lsa, bu ham pensiyangizni hisoblashda muhim ahamiyatga ega. Barcha hujjatlarni to'plab, ularni pensiya jamg'armasi bo'limiga taqdim etishingiz va aniqlangan nomuvofiqliklarni tuzatish bo'yicha ariza yozishingiz lozim. Ariza namunalarini pensiya jamg'armasining veb saytidan yoki joylardagi bo'limlardan olishingiz mumkin. Arizada aniq va tushunarli tarzda muammo nimada ekanligini, qaysi davrlar bo'yicha ma'lumotlar to'liq emasligini ko'rsatishingiz zarur. Uchinchi qadam, norasmiy ish stajini qonuniylashtirish imkoniyatlarini o'rganing. Agar sizning ish stajingizning bir qismi norasmiy bo'lsa va bu davr uchun sug'urta badallari to'lanmagan bo'lsa, sizda hozircha pensiya jamg'armasiga murojaat qilib, shu davrlar uchun sug'urta badallarini to'lash imkoniyati mavjud bo'lishi mumkin. Bu albatta ma'lum bir moliyaviy xarajat talab qiladi. Ammo kelajakdagi to'liq pensiya huquqini olish uchun muhim qadam bo'lishi mumkin. Bu masala bo'yicha pensiya jamg'armasi mutaxassislari bilan maslahatlashing. Ular sizga qanday to'lovlarni amalga oshirishingiz kerakligini va bu qanday qilib pensiya miqdoriga ta'sir qilishini batafsil tushuntirib berishadi. Ba'zida hattoki ish stajini sud orqali tasdiqlash ham yagona yo'l bo'lishi mumkin. Bunda siz sudga ariza bilan murojaat qilib, o'sha davrda ishlaganligingizni tasdiqlovchi guvohliklar yoki boshqa dalillarni taqdim etishingiz kerak bo'ladi. 4-qadam, muntazam ravishda moliyaviy rejalashtirishni amalga oshiring. Yosh avlod uchun va pensiyaga hali uzoq bo'lganlar uchun bu juda muhim. Yangi tizim sharoitida o'zingizning kelajakdagi pensiyangizni ta'minlash uchun nafaqat ishlashingiz, balki qancha maosh olishingiz va undan qancha sug'urta badallari to'lanishiga ham e'tibor berishingiz lozim. Agar siz imkoniyatga ega bo'lsangiz, shaxsiy jamg'armalarni shakllantirish, qo'shimcha investitsiyalar qilish yoki qo'shimcha sug'urta dasturlarida ishtirok etishni ham ko'rib chiqing. Bu sizning pensiya yoshingizda moliyaviy barqarorligingizni oshirishga yordam beradi. Har bir oyda oladigan maoshingizdan ma'lum bir qismini jamg'arma sifatida saqlashni odat qiling. Hozirda mavjud bo'lgan depozitlar, obligatsiyalar yoki boshqa investitsiya vositalari haqida ma'lumot olishingiz mumkin. 5-qadam, pensiya masalalari bo'yicha mutaxassislardan maslahat oling. Agar sizda yuqorida aytilganlardan tashqari qo'shimcha savollar paydo bo'lsa, pensiya jamg'armasining ishonch telefonlariga murojaat qiling yoki mutaxassis qabullariga yoziling. Ular sizning shaxsiy holatingizni ko'rib chiqib, aniq tavsiyalar bera oladilar. Davlat xizmatlari markazlari ham pensiya masalalarida maslahatlar beradi
va hujjatlarni rasmiylashtirishga yordam beradi. Ba'zi hollarda mustaqil moliyaviy maslahatchilardan ham yordam olishingiz mumkin. Xulosa qilib aytganda, yangi pensiya tizimi har bir fuqarodan o'zining mehnat faoliyatiga yanada mas'uliyatliroq yondashishni, rasmiy bandlikni afzal ko'rishni va ijtimoiy sug'urta badallarini muntazam to'lashni talab qiladi. Bu tizim yanada adolatli va shaffof bo'lishga qaratilgan bo'lsa-da, u o'z navbatida har birimizdan faollik va oldindan rejalashtirishni talab etadi. O'z pensiyangizni ta'minlash bu har bir ishlayotgan shaxsning o'ziga va o'z oilasiga bo'lgan mas'uliyatidir. Mana hurmatli do'stlar, bugungi muhim mavzu bo'yicha sizga yetkazmoqchi bo'lgan eng dolzarb ma'lumotlar shulardan iborat edi. Umid qilamanki, bu video sizning ko'plab savollaringizga javob berdi va kelajakdagi harakatlaringiz uchun aniq yo'nalish berdi. Esingizda tuting, xabardorlik bu har qanday muammoga yechim topishning birinchi qadamidir. O'z huquqlaringizni biling va ularni himoya qilishdan qo'rqmang. Sizningcha yangi pensiya tizimi qanday afzalliklarga ega va qanday kamchiliklarni keltirib chiqarishi mumkin? Bu o'zgarishlar sizning pensiya rejalaringizga qanday ta'sir qildi? O'z fikrlaringizni, savollaringizni va tajribangizni izohlarda yozib qoldiring. Sizning har bir fikringiz biz uchun qadrli va boshqa tomoshabinlar uchun ham foydali bo'lishi mumkin. Videoga like bosishni va kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. O'zingizni ehtiyot qiling va moliyaviy kelajagingizni puxta rejalashtiring.